Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun yakshanba kuniga Andijon viloyati Jahon bozoridan stol stulni obzorini qilib beramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, podpiska tugmasini ezib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Kichkina mehnatimizni qadrlab, like tugmasini bosib, kommentariyaga o'z fikringizni qoldiringlar. Kim qaydan kuzatyapti, qanaqa ishlarda reklama qilaylik, yozib qoldiringlar. Ustakamizdan stol stulni obzorini qilib beramiz. Assalomu alaykum usta aka. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Charchamayman. Rahmat aka, bu ishimizni to'liq ma'lumotini bersangiz. Narxlari qanaqa, materiali qanaqa, dastavkalari qanaqa? Bu ishimiz necha kishilik? Bu ishimiz 14 kishilik. 14 kishilik. O'zi aslida buni ishimizni nomi Baron deyiladi. Baron. Arzonroq qilishlangan variant. Yog'ochlari yong'oq yog'ochli bo'lgan. Taglari zimenga burjinalik. Xo'p. Taglari zimengalik. Qilishlangan kashalari ko'rishingiz mumkin. Material qanaqa? Yog'ochlari yong'oq yog'ochli bo'lgan, to'liq yong'oq yog'ochli. Aralashmagan. Oyoqlarni ko'rishingiz mumkin. Naqshli qilib, yong'oq materialni o'zidan chiqarilgan gullariga qora qilib ishlangan. Rangi qanaqa kraskasi? Buni shampan deyiladi. Shampan svetda. Buni stolimizni ham bor. Stolimiz uzunasi 360 ga 120. 360 ga 120. Oyoqlari quyma oyoqda ishlaydi. Ko'rishingiz mumkin. Materiali MDF. Materiali MDF. Materiali MDF, oyoqlari quyma oyoqda ishlangan. Oyoqlari quyma qilib ishlangan. Xo'p, materiallarimizni xizmati qanaqa? Bu materiallarimiz qanaqa nimasi? Behijolat, xudo xolasa. Behijolat. Uzoq yil o'zimiz ham ishlatyapmiz. Uzoq yil ishlab beraveradi, xudo xolasa. Bunaqa o'zi qimmat ishlangan, bunaqa arzon material qo'yilmasa kerak deb o'ylaymiz. Buni narxlari qanaqa ustakam? Buni narxlari 14 millionga vodiy bo'yicha dastavkamiz bekorga. Hop, dastavkasi bekorga. Dastavka qilib beramiz. Ustanovkasini ham bepul qilib beramiz, oborib. Bu 14 kishiligi? Bu 14 kishilik. 12 kishiligini narxi qanaqa? 12 kishiligini 12 millionga qilib beramiz. 12 millionga qilib beramiz. Hop. Vodiy bo'lib dastavkasi. Farqi stolini razmeri 340 bo'ladi. Buniki 360 ko'ra. Tushunarli. Nomerlarni aytib bering. Nomerimiz 97 lik kodi bilan 975 0220. 0220. Telegram pastda nomerlarni qoldiramiz. Telegramdan yozib telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi ishni ham reklamasini qilamiz. Bu stolimiz ham haqiqiy Baron stolimiz deyiladi. Modelimiz ham haqiqiy Baronda yonboshlari gulligi. Ko'rishingiz mumkin, o'ta bagati qilib ishlangan. Bo'ylari ham baland, kattalari ham ancha katta qilib ishlangan. Bunimizni ham nari stollarimiz zimenga qilib burjinali qilib ishlangan. Yog'ochlari yong'oq yog'ochda ishlangan. Yong'oq. Keyin bir tomoni aytib o'tib ketishimiz kerak, u stolimiz ham yog'ochlarni qaynatilgan. Garantiyalik, xudo xolasa xizmati juda uzoq bo'ladi. Tutib maza qilasizlar, xudo xolasa. Buni razmerlarini aytib. Bu stolimizni uzunasi 340 ga 120 lik. 120. Akvarium bor. Bunisi ham materiali MDFdan. MDFdan oyoqlari quyma qilib ishlangan. Xo'p, usta aka, buni quymasini olib tashlab turib, xon tahta qiladigan qilib bering deb qolsa-chi klientimiz. Mashina o'ziga ham xon tahta qilib ishlatsa bo'ladigan yo'li bor. Oyoqlari kiriziladigan bo'ladi. Faqat hozir bu yerda yo'qligicha aloqa chiqsa, ular videolarni tashlab beramiz. Agar buni o'rniga quyma oyoqni o'rniga oddiy MDF oyoq bering deydigan bo'lsa, 700 ming so'm arzon bo'ladi. 700 ming so'm arzon qilib beramiz. Bu ishimiz ham narxi 700 ming so'm arzon bo'ladi. Xon taxta bo'ladi. Xon taxta bo'ladigan tumbali MDF bo'ladi, bular quyma oyoq bo'lmaydi. Xo'p, tushunarli. Ko'rishingiz mumkin. Orqa oyoqlari ham gulli qilib, naqshli qilib ishlangan. Orqa tomonlarini ham pardali qilib, broshga qadalgan ekan. Bu narxi qanaqa usta? Buni narximizni 16 millionga vodiy bo'yicha dastavkamiz bepulga. Dastavkamiz bekorga. Qarang,
Bu endi vaqtinchalik hozir narxi oshib borishi mumkin. Hozirgi vaqtda shu narx. Qanchadir misol 1-2 oy o'tgandan keyin sezonga borib narxlar o'zgarib qolishi mumkin. Tabiiy o'z narxi oshadi bo'lardi, tabiiy. Tabiiy narx oshgandan keyin bizda narx ozgina o'ynab qolishi mumkin. Hozirgi shu narx. Nomerlarni yana bitta takrorlab qo'yasiz. 97 kodi bilan 975 0220. 0220. Hop, Telegram bor. Telegram, WhatsApp bor. Telefon qilib, Telegram, WhatsAppdan yozishinglar mumkin. Videomiz haqida o'z fikringizni qoldiringlar. Ustakamizga telefon qilib, qolgan ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin yana video qo'yganimizda sizlarga xabari birinchilardan bo'lib borib turadi, ko'rishinglar mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar.